Bismillahirrahmanirrahim. Hazır men sizlarga sarfi kabir va sarfi sagir nima ekanligini tushuntirib beraman. Sarfi kabir degani to'liq tuslanish degan ma'noni beradi. Hozirgacha biz fe'llarni to'liq tuslab kelyapmiz. Daroba, daroba, darobu, darobat, darobata, darobna va hokazo davom etishimiz bu sarfi kabir fe'llarni to'liq tuslanishi deyiladi. Ana endi bugundan boshlab sarfi sag'ir qisqacha tuslanish qanday bo'lishini tushuntirib beraman. Fe'llarni masalan moziydan bitta muzori, ismi fa'il, ismi maf'ul, jahd fe'li nafi fe'li, amri hozir, amri g'oyib, nahi fe'li, ismi zamon, ismi makon, ismi olat, ismi tafzildan bittadan olib tuslasak, bu qisqacha tuslanish bo'ladi. Daroba, yadribu, doribun, madrubun, lam yadrib, la yadribu, idrib, li yadrib, la tadrib, madribun, midrobun, adrobu. Mana bu qisqacha tuslanish. Daftardan ko'rsatib beraman. Mana shuni, demak, birinchisini oladigan bo'lsak, sarfi sag'ir bo'ladi. Buni nima foydasi bor? Ha deb vaqtimizni o'tkazmasdan, hammasini tuslab chiqmasdan sarfi sag'ir qilib tuslab ketsak, qolganini asosiy fe'lni xususiyatlari, tushunmagan joylarimizni tuslasak yaxshi bo'ladi, darsimizda unum paydo bo'ladi.